Assalomu alaykum aziz qarindoshlarim. Anliq hayot kanaliga hoş geldinglar. Bugungi darsimiz 7-dars. Azobning ichida ma'no tepish. Tabiat bizga nimani o'rgatadi? Bugun biz Malik Badirning tafakkur haqidagi qarashlarini hayotimizdagi nihoyat cho'ng bir masala bilan bog'lab ko'ramiz. U bo'lsa-mu azab. Hayotda azobdan butunlay qechib qutulg'ili bo'lamdi. Nemishqa ba'zi kishilar qiyinchilikdan barbara qaytib turib ketadi. Yana ba'zi kishilar shu azobning ichida uzun vaqt to'xtab qoladi. Va yana bir qiziq savol bor. Nemishqa Qur'on azob, qiyinchilik va inson hayoti haqida so'zlaganda bizni osmonga, yerga, tog'larga, yomg'irga, kecha bilan kunduzga qarashga chaqirdi. Bularning bir-biri bilan bo'lgan qandoq munosabati bor? Bugun dal mushni birlikda o'ylab boqaylik. Masalan, biz bir odamni tasavvur qilib boqaylik. Ya'ni u yaqinda o'zining xizmatidan ayrilib qolgan. Bir necha haftadan beri uning ko'ngli nihoyat yerim. Kechida uxlay olmaydi. Kallasida hamda uning men endi qanday qilaman? Nemishqa bu ish menga yuz berdi? Mening hayotim endi shundan bilan tugashdi. Men qayta o'rnimdan tura olmaydigan bo'ldim degandek fikrlar uning kallasida aylanib yuradi. Bir kuni u kechda uydan asta chiqib sirtida bir o'rindiqda o'tadi. Biroz vaqt o'tgandan keyin osmondagi jimirlab turgan yulduzlarga qaradi. Shu paytda uning masalasi yo'qolib ketgani yo'q. U yanala xizmatdan ayrilib qolgan holatda pul masalasi bor. Lekin uning ichida bir narsa sal o'zgardi. U bo'lsa-mu mening hozirgi masalam haqiqiy, lekin bu masala butun olam emas deb o'yladi. Mana bu bugungi darsning boshlanish nuqtasi. Ya'ni tafakkur azobni yo'qotib o'tmaydi, lekin azobning ichida qapsilib qolgan ko'z qarashimizni kengaytiradi. Ondaqda biz azob bilan azoblanishning farqini ko'rib o'taylik. Ya'ni inglizchada biz bilgandek azobni pain deymiz, azoblanishni suffering deymiz. Bu yerda hamda azob degan nima deganda azob yuz bergan ishning bevosita og'riqini ko'rsatadi. Bizga bir ish yuz berganda bevosita og'riq his qilamiz, buni azob deymiz. Masalan, siz xizmatingizdan ayrilib qoldingiz yoki so'ygan odamingiz bilan munosabatingiz buzildi yoki bir kishi sizga nohaqchilik qildi va yoki sog'lomligingizda masala ko'rildi, undan boshqa yaqin bir kishingizdan ayrilib qoldingiz degandek. Bular haqiqatan bizga azobni his qildirdi. Biz bu yerda bu azoblarga qayg'urma deb qo'yolmaymiz. Lekin shu azobning ustiga kallamiz yana bir qavat azoblarni qo'shib olishi mumkin. Masalan, xizmatdan ayrilgan odam uchun men xizmatimni yo'qotib qo'ydim deymiz, bu bir paket. Lekin biz buningga men hech ishga yaramayman, mening hayotim endi shundan bilan tugashdi, hech kim meni endi qabul qilmaydi, men qayta o'rnimdan tura olmayman degandek narsani qo'shib olsak, bular biz keyin o'zimiz kallamizda qurib chiqqan hikoyalar bo'ladi. Shunga azobning bir qismi hayotdan keladi, azobning yana bir qismi bo'lsa, shu azob haqida biz qurib chiqqan ichki dunyomizdan kelishi mumkin. Undaqda bu yerda azobni texmo ig'irlashtirib yetadigan jumlalarni ko'rib o'taylik. Ya'ni buning ichida eng muhim bo'lgan bir jumla
bu ish bo'lmasligi kerak edi degan jumla. Albatta hech kim yomon ishni xohlamaydi. Lekin bir ish allaqachon yuz bergan bo'lsa, biz uningga bu ish bo'lmasligi kerak edi deb qayta qarish turish bizni yuz bergan ishlarla emas, reallikning o'zi bilan kurash qildirib qo'ydi. Masalan, men bu kasalga giribdor bo'lmasligim kerak edi, u meni tashlab ketmasligi kerak edi, mening planim buzilmasligi kerak edi degandek. Tafakkur bu yerda bu ish yaxshi bo'ldi demaydi. U faqat savolni o'zgartirdi. Ya'ni bu ish yuz berdi. Endi buning bilan men qanday yashayman degandek. Bu savol azobni yo'qotib etmaydi, lekin bizni o'tmish bilan mangu urushdan to'xtatib, hozirning o'ziga qaytib keltirdi. Undan boshqa qabul qilish deganlik shu ishni yoqtirib qilish deganlik emas. Ya'ni bu yerda yuz bergan ish yaxshi deganlik emas. Qabul qilish deganimiz bu ish yuz berdi. Endi men uni hech bo'lmagandek holatda yashamayman deganlik. Masalan, bir kishi sizga naqshlik qildi deylik, siz u menga naqshlik qildi deb uni qabul qilsangiz bo'ladi. Lekin shuni bilan birga uningga biz qanday qila olamiz? Chegara qo'ya olamiz. Haqqimizni talab qila olamiz, yordam so'ray olamiz, uningdan ketish qarorini chiqara olamiz. Demak, qabul qilish passivlik emas. U reallik bilan kurash qilishni to'xtatib, reallik ichida to'g'ri harakatni boshlash demakdir. Undaqda tabiat bu yerda nimishqa intayin muhim. Endi balkim azob haqida paranglashib o'tib, tuyuqsiz tabiat bu yerga qanday kirib qoldi deb so'rashingiz mumkin. Malik Badrning tafakkur qarashida inson faqat o'zining ichiga qarab tafakkur qilmaydi, balki u yana yaratilgan olamga qarabmi o'zini va yaratquchisini taniydi deydi. Ya'ni Qur'on bizni qayta osmonga, yerga, tog'larga, yomg'irga, qushlarga, kecha bilan kunduzga qarashga chaqirdi. Nimishqa? Chunki biz qiyinchilikning ichida qolganda diqqatimiz bak tarayib ketadi. Bir masala butun hayotdek ko'rindi. Tafakkur bo'lsa bizni beshingni ko'tar, texmu kengroq qara degandek yana olamga qaytarib keladi. Masalan, bir misol ko'rib boqaylik turmushimizdan. Bir bola dadasidan, "Dada, Allohni nemish ko'ranmaymiz?" deb so'ragan bo'lsa, dadasi uni sirtqa boshlab chiqib, bolasidan shundoq so'rabdi. Ya'ni, "O'g'lim, am sen deb baqana. Sen hozir shamolni ko'ra olamsan?" debdi. Bola, "Yo'q" deb javob berdi. Dadasi, "Undaqda shamolning borligini qanday his qilasan, qanday bilasan?" debdi. Bolasi, "Men daraxtlarning ling'ishganligiga qarab, shamolning yuzimga tekkanligini his qilish orqali bilaman" debdi. Dadasi, "Nayt yaxshi. Shuningga o'xshash biz ba'zi narsalarni o'zini ko'rish orqali emas, balki uning asarlari orqali taniymiz" debdi. Mana bu olammi mushunga o'xshaydi. Ya'ni tafakkur qiladigan qalb uchun tabiat faqat bir manzara emas, u alomatdir. Ya'ni bizning qo'limizda balkim birli kitob emas, ikki kitob bo'lishi mumkin. Ya'ni qo'limizdagi Qur'on o'qiladigan oyatlar. Biz buni kitob, ya'ni Qur'onni kitob desak, o'qiladigan oyatlarni kitob desak, uningdan boshqa biz olamdagi ko'riladigan alomatlarni ko'zimiz orqali ko'rish
orqali ko'riladigan bir kitob deb qarashga bo'ladi. Ya'ni Qur'onni qo'limiz bilan echib o'qiymiz, olamni bo'lsa ko'zimiz va qalbimiz bilan o'qiymiz. Ya'ni osmon, yer, quyosh, oy, yomg'ir, tog'lar, daryolar, qushlar, hatto o'z badanimiz. Bularning hammasi nima deydi bizga? To'xta, qara, o'yla degan chaqiriqqa aylanadi. Undaqda azobning ichida daraxt nimani o'rgatadi? Biz daraxtga nazarimizni ag'dirib boqaylik. Ya'ni qish kirganda daraxtning yo'pirmoqlari tushib ketadi. Ba'zi vaqtda biz uni xuddi qurib qolgandek ko'ramiz. Agar biz buni faqat shu paytda his qilsak yoki ko'rsak, biz daraxt qurib qopdi yoki daraxt o'lganga o'xshaydi deb o'ylashimiz mumkin. Lekin bahor kelganda yana bixlanadi, yana yeshillik purkilanadi. Tafakkur qiladigan odam uchun bu daraxtdan biz nimani ko'ra olamiz? Nimani his qila olishimiz mumkin? Ya'ni mening hozirgi holatim oxirgi holat bo'lmasligi mumkin degan bir darsni ola olamiz. Ya'ni siz hozir qiyinchilikda bo'lgan bo'lishingiz mumkin, lekin xuddi qish daraxtning butun hikoyasi bo'lmagandek o'xshashla sizning bugungi azobingizmi butun hayotingizning hikoyasi bo'lishi shart emas. Onundan boshqa biz kechiga qarab boqaylik. Masalan, kech keladi, qorong'i bo'ladi. Ammo kecha o'ziga men mangu qolaman deyolmaydi. Tongmo yana ulinib qaytib keladi. Bu bizga har bir masala cho'qim siz xohlagandek hal bo'ladi deganlik emas. Lekin hech qanday hissiyot va hech qanday holatning birli shaklda mangu davomlashmaydiganligini eslatadi. Bu azob ichidagi odamga nihoyatda bir umid berdi. Undan boshqa biz yomg'ir va qurib ketgan yerga nazar solib boqaylik. Ya'ni biz qurib ketgan bir yerni tasavvur qilganda bizga to'pa, qurg'oq yer, hech qanday hayotlik yo'q yer ko'z oldimizga keladi. Ondan yomg'ir yoqqanda bir necha kundan keyin yeshillik paydo bo'lishga boshlaydi. Biz ba'zida o'zimizga shunday qarab qolamiz. Ya'ni mening ichimda hech nima qolmadi va men burunqidek bo'lolmayman degan vaqtimizda tabiat bizga qara, qurib ketgan narsa bilan o'lgan narsa doim bir narsa emas degandek bir dars berdi. Ba'zida insonning qalbimi vaqt, muhabbat, to'g'ri muhit va yordam bilan qaytadan jonlanadi. Xuddi yomg'irdan keyin qurib ketgan yer qayta yeshillik tushib turgandek. Undaqda biz daryoga qarab boqaylik. Daryo eqib kelyotdi. Oldida bir cho'ng tosh bor. Daryo men cho'qim bu toshni parchalab o'taman deb to'xtab qolmaydi. Ba'zida u toshni aylanib o'tadi, lekin davomli oqadi. U bizga nimani o'rgatadi? Hayotdagi har bir to'salg'ini kuch bilan buzish shart emas. Ba'zida yo'lni o'zgartirish, yordam berish, bir orzuni qayta o'ylash, bir munosabatga chegara qo'yish, boshqa fursat izlash va qatorliqlarning hammasi bu yerda mag'lubiyat emas, ba'zida bular donolikdan iborat bo'lishi mumkin. Undaqda endi biz taqqa qarab boqaylik. Taq bizga nimani bildirish mumkin? Biz taqqa qaraganda masalamiz kichikroq ko'rinishi mumkin. Siz bir masala ustida 3 soat o'ylasangiz,
u bağansırı kallımızda yoğunap getishi mumkin. Chunki kallamizda uningdan boshqa narsa bo'lmag'achqa u kallamizda yo'g'inab ketishi mumkin. Ammo taqi chiqib atrofga qarasangiz, ichingizda bir o'zgarish yuz berishi mumkin. Bu yerda masala yo'qolib ketmaydi, lekin uning o'rni o'zgardi. Siz mening masalam bor deysiz, ammo mening hayotim faqat mushu masaladan iborat demaydigan bo'lasiz. Mana bu tafakkurning muhim xizmatlaridan biri. Masalani to'g'ri cho'nqurlikqa qaytirish. Undan boshqa biz bu yerda yana muhim bir masala bor, ya'ni qayg'uni cho'qim qayg'u qilishga ruxsat berish kerak. Hamda bu deganlik nima degan gap deganda, tabiatda hamma vaqt bahor emas. Ya'ni bir yilning hammasi bahor bo'lmaydi. Bu yerda qishmi keladi, bo'ronmi bo'ladi, yomg'ir bo'ladi, qorong'i kecha bo'ladi. Shunga o'xshash insonning hayotimi ba'zida qayg'urishlar bo'ladi. Siz bir so'ygan kishingizdan ayrilib qolishingiz mumkin. Bu chaqda o'zingizga men kuchlik bo'lishim kerak, yig'lamasligim kerak, darhol unutib ketishim kerak deb besim qilsangiz, qayg'uga yana bir qavat azob qo'shib olasiz. Ba'zida men qayg'uryapman, chunki bu odam men uchun qimmatli edi deyishning o'zi to'g'ridir. Qayg'u doim imonning ojizligi emas. Yig'lash doim ojizlik emas. Hissiyat inson bo'lishning bir qismidir. Muhim bo'lgani hissiyatni inkor qilmaslik, lekin o'zimizning butun kimligini shu hissiyatga aylantirib qo'ymaslikdir. Ondan boshqa biz qiyinchilik yo'liqqan vaqtimizda eng tabiiy keladigan savollarning biri nimishqa men degan savol bo'lishi mumkin. Lekin ba'zida biz uningga to'liq javob topa olmaymiz. Shuning bilan bir vaqtda biz tafakkur orqali savolni o'zgartira olishimiz mumkin. Ya'ni nimishqa men degan savolni amda nima deb. Ya'ni bu nima deganlik deganda, bu ish meni, ya'ni bu ish menga nimani o'rgatyotdi? Mening hozirgi mas'uliyatim nima? Men buningdan keyin qanday odam bo'lib chiqishni xohlayman degandek. Ular azob yaxshi narsa deganlik emas. Balki azob menga keldi. Endi men bu azoblarning mening barliq o'zimni qanday qilsam qil deb meni hammishimni boshqarishiga tashlab qo'ymayman deganlikdan iborat. Undaqda biz azobning ichidan qanday ma'no topa olishimiz mumkin. Ya'ni bir qiyinchilikqa uchragan odamga biz darhol buningda cho'qim bir hikmat bor deyishga aldirmasligimiz kerak. Chunki ba'zi azoblar nihoyat og'ir. Bu odamga avval ma'no emas, anglanish kerak bo'lishi mumkin. Balkim vaqt o'tgandan keyin shu odam o'zi mundaq savollarni so'rashi mumkin. Bu menga nimani o'rgatdi? Men ilgari qadrlamagan nimani endi qadrlaydigan bo'ldim? Men qaysi odamlarning azobini texmo yaxshi tushunadigan bo'ldim? Mening hayotdagi eng muhim deb qargan narsalarim o'zgardimi degandek. Mana bu azobni go'zallashtirish emas, balki azobning ichidan ma'no tepishdir. Ondaqda sabr degan nima? Ba'zida biz sabrni hech qilmay chidash deb o'ylab qolamiz. Ammo sabr buningdanmi cho'nqurdir. Ya'ni sabr deganimiz
azapның içinde özümüzni yo'qotib qo'ymaslikdan iborat. Undan boshqa sabr deganimiz hissiyotni inkor qilmaslik, ammo hissiyotga butun hayotni boshqarishni topshirib qo'ymaslik. Undan boshqa sabr deganlik hozir natija ko'rinmasimi, to'g'ri ishni davomlashtirish deganlikdir. Ya'ni biz daraxtning o'sishini o'ylab boqaylik. Siz bugun urug'dan birini tikiblam, ata cho'ng bir daraxt bo'lsin deyolmaysiz. Ya'ni insonning asli kelishimi dal mushunga o'xshaydi. Ya'ni ba'zi jarohatlarga vaqt ketadi. Ba'zi o'zgarishlar asta bo'ladi. Bu hargizmi mag'lubiyat emas. Undaqda tavakkul qo'lingizdagi bar bo'lgan bilan qo'limizda yo'qini, ya'ni qo'limizdan keladigan bilan qo'limizdan kelmaydiganni ayirishni o'rgatadi. Azob ichida biz doim men hammani kontrol qilishim kerak deb o'ylab qolamiz. Lekin hamma narsa bizning qo'lligimizda emas. Tavakkul bizga qo'lingdan keladiganni qil, qo'lingda bo'lmaganni Allohga topshir degan tamponlikni o'rgatadi. Ba'zida muhabbat hammani kontrol qilish emas, muhabbat qo'limizdan keladiganni qilish va o'zimizning chekini tunishdan iborat. Biz undan boshqa o'zimizga ikkinchi o'qni atmaslikni o'rganishimiz kerak. Ya'ni bu nima degan gap desa, biz bir qiyinchilik qo'yliqdiq, biz buni birinchi o'q deb tasavvur qilaylik. Masalan, siz bir narsani yo'qotib qo'ydingiz, bu bizda og'riq paydo qiladi. Biz bu birinchi o'q bo'lsin. Endi biz buning ustiga men nimishqa bunchalik ojiz, nimishqa texicha qayg'uryapman, boshqalar bo'lsa allaqachon mendan o'tib ketdi, menda bir masala bormi nima degandek so'zlarni davom o'ylasak, bu dal o'zingizga hujum qilgan bo'lasiz, ya'ni buni biz ikkinchi o'q deymiz. Biz birinchi o'qni hamisha to'sab qolmaymiz, lekin ikkinchi o'qning ba'zilarini atmaslikni o'rganaylik. Ya'ni men qayg'uryapman deymiz, bo'ldi. Buning ustiga men qayg'urmasligim kerak degan hukmni qo'shishning hech hojati yo'q. Balki sizmi his qilgansiz, kallangiz bek nurg'un ishlarga to'lib ketgan vaqtida bir bog'chaga borsangiz yoki daryo bo'yida o'ltirsangiz yoki yomg'irning ovozini anglasangiz, masala yo'qolib qolmaydi, lekin ichingiz sal bo'shab qoladi, sal ichilib qoladi. Buning bir sababi diqqatimizning o'zimizning ichidan sirtqa yo'tkilishi bo'lishi mumkin. Biz shamolni his qilamiz, qushlarni anglaymiz, osmonga qaraymiz. Bu bizga sen faqat kallangdagi fikrlardanla iborat emas deganni eslatadi. Malik Badrdan qarshini islomiy ma'noda tushunganda tabiat bilan bu xil angliq uchrashish insonni o'zining fitratiga qaytaradigan bir yo'l bo'la oladi. Ondan boshqa biz o'z badanimizdami bir alomatlarni ko'ra olamiz. Ya'ni tabiat deganda faqat tog', daryo va osmonni o'ylamang. O'z badaningizga qarab boqing. Ya'ni yurkingiz to'qiyotidi, siz uxlagan vaqtingizda nafas olyapsiz, badaningiz bir jarohatlanib qolgan bo'lsa, o'zigidan asliga kelishtirishyotidi. Biz bularga shuncha odatlanib ketdikki, hayron bo'lishnimi to'xtab qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Tafakkur odatlanib ketgan narsaga qayta hayron bo'lish deganlikdir. Ba'zida azobning ichida biz faqat yo'q narsalarni ko'ramiz. Tafakkur bo'lsa, bor bo'lgan ne'matlarni qayta ko'radigan ko'z berdi. Undaqda do'stlar, bugungi darsdan biz tuvandagidek mashq o'rlashtirdik. Bugun 3 bosqichlik bir mashq. Ya'ni birinchi yuz bergan ish. Qog'ozga siz
eng bearam qilayotgan ishni yezing. Masalan, men xizmatdan ayrilib qoldimmi yoki u menga javob bermadi yoki mening planim amalga oshmadi degandek. Bular paket. Endi ikkinchi, men bularga qo'shayotgan hikoya. Masalan, men buningdan qanday yakun chiqaryapman? Mening hayotim tugashdi debmi, men qimmatsiz debmi, hamma yomon ish doim menga yuz berdi debmi degandek. Undan keyin biz savol so'raymiz, qaysi paket, qaysi men qo'shayotgan hikoya. Üçüncü, tabiatga chiqib 10-15 minut tabiatni kuzatish. Yani bağçı bo'lsin bo'ladi, bir daraxtning osti bo'lsin bo'ladi, osmonga qarashmi yetarlik. Bu vaqtda o'zingizdan shunday so'rab beqing, men hozir ko'rayotgan narsa menga nimani o'rgatyotdi? Bu menga Allohning qaysi sifatini yoki qaysi ne'matini eslatadi? Mening bugun qo'limdan keladigan bir qadamim nima? Mana bu yerda tafakkur azobni faqat o'ylashga emas, ma'noga va harakatga aylantirdi. Undan boshqa biz oilada agar bir yaqin kishimiz qayg'uda qolgan bo'lsa, biz unga darhollam sabr qil, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, boshqalarning ahvoli senikidanmi yomon deb dars berishga aldirmay, ba'zida bu jumlalar to'g'ridek bo'lgan bo'lsa-mu, shu paytda u odamning yuragiga tegmasligi mumkin. Uning o'rniga buning sen uchun bek ig'ir ekanligini ko'ryapman. Sen hozir nimaga eng ko'p ehtiyojliq? Men faqat senikini anglab turaymi yoki birlikda bir chora izlaylimi deb so'rab beqing. Ba'zida azobga tunji javob hal qilish emas, balki anglash bo'lishi mumkin. Ondan ma'no, ondan qadam. Ondaqda bugungi darsimizni xulosalab o'taylik. Bugun azob va tabiat o'rtasida tafakkurni o'rgandik. Ya'ni biri qarmoqqa qorong'ulik, yana biri go'zal ko'rindi, lekin amaliyotda har ikkilisi bir cho'ng haqiqatda uchrashadi. Ya'ni hayotda qish bor, bahor bor, kech bor, tong bor, qurg'oqlik bor, yomg'ir bor, to'solg'i bor, yo'l bor. İnsan hayotimi dal mushundoq. Azob hayotning bir qismi. Biz uning hammasini to'xtatmaymiz. Lekin shu azobga qanday qarashni, uning ustiga qanday hikoya qo'shishni, uning ichida qanday qadam besishni asta-asta o'rganamiz. Qabul qilish yoqtirish emas, sabr hech ish qilmay chidash emas, tavakkul mas'uliyatdan qochish emas, tafakkur azobni inkor qilish emas. Tafakkur bizga haqiqatni ko'r, beshingni ko'tar, Allohning alomatlariga qara, qo'lingdagini qil, qo'lingda bo'lmaganni zo'rlab boshqurma va bugungi azobingni butun hayotingning ismi qilvanma degandek bir yo'lni ko'rsatdi. Shunga bugungi darsni 3 jumla bilan oyoqlashtirib olamiz. Birinchi jumla, azob hayotimizga kirishi mumkin, lekin u butun hayotimizning ismi bo'lib qolishi shart emas. Ikkinchi jumla, tabiat faqat manzara emas, o'yg'oq qalb uchun u ibrat va alomatlar bilan to'lgan uchuq kitobdir. Uchinchi jumla, tafakkur azobni yo'qotib etmaydi, lekin bizga azobning ichida texmo keng ma'no, to'g'ri qadam va umidni ko'rishga yordam berdi. Shuning bilan do'stlar, bugungi darsimiz mushada tugadi. Kelarki soatda biz 8-dars tafakkur bilan zikrning farqi nima? Qaysi qalbni texmo cho'nqur o'zgartidi degandan iborat. Amsa darsimizni qiziqsanglar, kelarki soatdagi darsimizni ko'rishaylik. Xo'sh, Allohga emanet.